Assalomu alaykum, xayrli kun chiroylarim. Sizlarga chestni o'zif eshitamiz Maftundan. Maftun, programmangizga 10 kun bo'ldi. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Programmaga 10 kun bo'ldi. Mendagi o'zgarishlar, achchiqlarim ancha ketdi. Vesim sezilarli darajada aytolmayman, hali programmam tugamadi. Tugashiga yana hali 10 kun bor. 20 kunlik programmadaman. Hozir birinchi kollagenni tugatdim. Bu ikkinchi kollagenim. Menda rezultati bor. Biadron, вообще kollagenda programmam ichidagi produktlardan o'zimga ancha sezildi. Energiya ichmayman, kollagenda ham qanaqadir yuzimda yaltirashlar bor, mayda ajinlarim bor edi-yu, ular ham sekin-sekin tarqalib, yoyilib ketyapti. Xullas rezultatini sezdim. Urush kollagenda ikkinchi korobkasi, ta'mi haqiqatan anaqa. Zo'r. Narkotik deydimi, nima deydi? Yo'q, anaqa. Fanat. Ha, tortgani sari anaqa Odam kayf qiladi. Ha, maza qiladi haqiqatan. Mana shu biadron haqida ham o'tib bering endi.